Assalomu alaykum, qizlar! Bugun sizlar bilan Oriflame kompaniyasini ayollar uchun chiqarilgan Love Potion парфюмерная вода si haqida gaplashamiz. Bu духи chiqqaniga Oriflameda примерно 8 yil, 10 yil bo'ldi. Bu духи judayam ko'p ayollarda eng yaxshi ko'rgan духи laridan bittasi, chunki bu духи сладкий запах lar qatoriga kiradi. Kim shirin hidli духи larni yaxshi ko'rsa, bemalol o'zinglar uchun olsanglar bo'ladi. Sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar ham, коробка lari bilan judayam chiroyli, katta ko'rinadi. A o'zini ko'rinishi mana shunaqangi judayam chiroyli, богатый ko'rinishda. Meni eng yaxshi ko'rgan духи larimdan bittasi. Hidi uzoq turadi, состав ida черный сладкий shokolad bor, judayam shirin. Kim ishlatmagan bo'lsa, hozirgi katalogda скидка bilan kelgan, albatta заказ qilib ko'ringlar. Garantiya beraman, sizlarga точно yoqadi.